yaşayış bulmaydım son. Yürege, size bu gün yönetimi. Kuzlara, kurda bu gün yollar günü. En son nömegesi var. Va nimalarga erishar va holatki va'dalar berayotganlar aldar. Muhabbatga ishontirishga undar. Nima o'zi muhabbat, baxtmi yoki razolat? Qani kim javob berar? Agarda sevganingga qilganingda tundu qo'ng'iroq bo'lsa band, so'ngra esa xizmat, so'ngra esa minglab xayollar tonggacha qiynab, tun esa o'tadi go'yoki asr, lekin qiladi sabr. Yuragim, sizni bugun yonatdim. Kuzlara, ko'rdi bugun yo'llar kuni. Tanaman, bugun keting mendan so'ngi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi so'ng. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O't tong minglab azoblar chekib o'tdun. Badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab hech olmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Uni ketadi qaytmaydi hech. Aqlimga sig'maydi nahotki sevmaydi.